Tog'yon bag'rida, oqar suv bo'ylarida, go'zal tabiat qo'ynida maroqli hordiq chiqarmoqchi bo'lsangiz, Aqcha dam olish maskanini tavsiya etamiz. Aqcha dam olish maskanida barcha sharoitlar bisyor. Turli tuman arg'imchoqlar farzandlaringizga manzur bo'lishiga ishonamiz. Taomlarni istasangiz, o'zingiz tayyorlashingiz yoxud buyurtma berishingiz mumkin. Aqcha dam olish maskani oilaviy yoki do'stlaringiz bilan maroqli hordiq chiqaradigan joydir. Xullas, ming marotaba eshitgandan ko'ra bir marotaba ko'rgan afzal aqidasiga amal qilib, Aqcha dam olish maskaniga tashrif buyuring.